Assalomu alaykum, Xorazm beton obunachilari. Xudo xolasa, biz sizlar uchun bir manfaatli video qo'yib o'tjakmiz. Biz yana PB plitamizni PK plita bilan bahasi bilan bir etib qo'yib berjakmiz, xudo xolasa. Aslida biz yana PB plitamiz 15-20% qimmat yuradi. Bu PK plitaga qaragan vaqtida endi biz shuni, xudo xolasa, sizlarga bir oy скидка narxida qo'yib berjakmiz, sizlarga qulaylik bo'lsin deb. Yana eng yaxshi yerlari, shtilimiz bor, shtil qo'yganmiz. Keyin петли si bor. Петли qo'yib o'tganmiz. 100% javob, garantiya. Kim bu yoqda? Kim bu yoqda yana 9 metrlik plita qo'yib qo'yibmiz, 9 metrlik. Xudo xolasa, sizlarga ustuna yuk bosib, sinov bu jarayonlardan qo'yib o'tamiz, xudo xolasa. Kim bu yoqda kesish jarayonlarimizga yetib turibdi. Kesish, plitani kesish jarayonlarimizga yetib turibdi. 100 metr qo'yib qo'yibmiz, bunda 59 plitamiz. Xudo xolasa, hammasini qo'yib o'tamiz. Do'stlar, o'rgilib qaranglar, скидка miz bir oy davom etadi. Ustunda turib, kelib, ko'rib, заказ berib ulgurib qolinglar. Bir oy скидка qo'ydik, xudo xolasa.